Ko'chaga chiqsam, taksi yo'q. Qo'shig'im borlik ma'ni yo'q. Bolalar, qizlar, hamma yo'q. Kayfiyatim juda cho'g'. Ko'chaga chiqsam, taksi yo'q. Qo'shig'im borlik ma'ni yo'q. Bolalar, qizlar, hamma yo'q. Kayfiyatim juda cho'g'. Nega? O'tkir kelin. O'tkir kelin emas, o'tkir bugun kuyov. Kelin keldi demoqchi edim. Dachaga hamma ul bolalar jiyilganmiz. Aniqmi? Ha? Unda man bu oyoq kiyim kimniki? Meniki, kelin. Yoshligidan mana shunaqa kovlukni yaxshi ko'radi-da, sevib iste'mol qiladi, yaxshi ko'radi. Ye. E, O'rtog'im женский shlyapa kiyadi demoqchimisiz? Unaqa dema, xafa bo'ladi. Undan ko'ra zo'r turibdi-da, ko'ngli ko'tariladi. Zo'r jo'ra. O'lay, agar Jasurbek bu balki hamma o'g'illar maktab orqa taqayotgan sumka taqsa, bu mana shunaqa ayollar sumkasidan taqiydi. Uzoqdan ko'rgan odam borki, ayol ma'lum kelyapti deb o'ylaydi. Tushunmadim. Men ham tushunmayman, nima bunaqa narsalar ishlatadi Shuhrat? Shuhrat? Labay, kelin. Telefon kimniki? Honor'diki? Honor? Ha, yangi chiqqan 400 modeli. Jonboshida AI tugmasi ham bor. Tezkor rasm bilan videoga oladi. Uzoqqa ketadi batareykasi ham. Shuni aprimmi? Kimniki deyapman? Shuhratniki? Ustidagi gul nima? Gulni qo'y, yana pomidasini aytmaysanmi? Ertaga uyda bo'ling, adasi, sizga ishonaman. Ay, endi ishonchli odam bo'lganda ishonasan-da. O'tkir aka olib ketdimi? A, nima qilay? Hayli, ro'za qilinglar, o'zlaringni uyda o'tiray. Shu bola chaqamni ko'chada yuribman men ham ilik qilib turib. Ketgan jo'g'ay.